Tog'am obyektlar. Kran ishlatayotgan ekanlar. Ikkita katta ish. Avtokran ishlatayotgan ekanlar. Подъём ini sanab turgin deb jo'natib yubordilar. Брат. Chiqsa bo'ladimi, aka? Chiqsa bo'ladimi? Bo'ladi. Tog'am jo'natdilar. Подъём ini sanab turgin dedilar. Полный sanab turaman. Voy. Shapkangizni kiyib tursam. So'qatib qoladi-da, boshim yuvib chiqadi. Подъём ini полный sanab turaman, aka. Zo'r narva qo'ydirib qo'ymaganlar. Qanaqa chiqaman bundan? Подъём nechta bo'ldi, aka? 8 ta bo'ldi. Men sanab turaman-da, aka, shu yerdan. Брат. Брат, 8 ta bo'pti. 8 ta bo'pti подъём i. 8 ta. Брат, 8 ta bo'pti подъём i. Aka, 13 ta bo'ldi. Sanab turibman. 14-chisini ko'taryapsiz. Shu yerdaman, aka. Aka, 15-chisini ko'taryapsiz. 15-chisini ko'taryapsiz. Tepada yozib turibman ukamlar bilan. Uvani ukam. Полный подъём ini yozib turibmiz, aka. Полный подъём ini. Aka bilan yozib turibmiz. 15 ta bo'ldi. Tog'am aytib yubordilar, aka. Yaxshilab sanang endi. Voy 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 voy. Voy. Ha. Gap yo'q lekin. Aka, orqangiz bor-ku, namunchada aylanyapti. Tegib ketadi deb qo'rqib ketibman. Tushib qarovmidingiz o'zi? Devorini ag'darib yuboradi deb o'ylayman. Siz ham baquvvat odam ekansizda, aka. Kraningiz ham baquvvat ekan. Rost aytyapman. Zo'r ekan lekin kraningiz, aka. Aka, bir minut. 18-chisini ko'tardingiz. Eslab turaman, aka. Siz sanayapsizmi o'zi? Yo'q, sanayapsiz. Tog'am jo'natib yubordilar-da, kranchi aka bitta o'zi ekan. Sanab turgin dedilar. 18-chisini qo'yyapsiz. Shu yerdaman.